Hammasi seyfni ochishdan boshlandi. Pulga muhtojlik, boylikka o'chlik, nafs balosi jinoyatga yo'l ochib berdi. Jinoyatga esa jazo tayin. Ha, birgina nojo'ya qadam hayotingni ostin-ustun qilib tashlashi mumkin. Zotan xatolaringni anglab, to'g'ri yo'ldan yuraman desang-da, ana shu ilk qadam hayotingga soya solib turadi. Bu qilmishing keyingi noxush voqea hodisalar uchun devorcha bo'ladi. Yana seyf, yana pullar, yana jinoyat. Netonki hayotingga yangi kirib kelgan insonlar ham jinoyatga undaydilar. Orzu hayollar, yaxshilikka intilish, istiroblar, muhabbat va xiyonat. Eski do'stlikning bitmas jarohatlari. James Hetley Chase'ning Seyfdagi pullar detektiv romani 5-bo'lim. Ertalab chorak kam 7-da yemakxonaga kirganimda kalta sariq mayka kiygan och qizil kaltashimda Lola peshtaxtani cho'tka bilan qirtishlab tozalayotgan edi. Qizg'ish qo'ng'ir rangli sochlar, zangori ko'zlar hamda mayka va kaltashim yarashib turgan qomati har qanday kishini o'ziga tortar. Undan ko'z uza olmaslik mumkin edi. Lola meni ko'rib bir zum taraddudlandi. O'shayib qarab, so'ng yana ishga unnab ketdi. "Xayrli tong, Jensen xonim," dedim men. "Mabodo yordam kerak bo'lmaydimi?" U yana ishini to'xtatib, menga qaradi. Zangori ko'zlarida yovuzlik chaqnab ketdi. "Agar menga yordaming kerak bo'lib qolsa," dedi u. "Bu haqda o'zim aytaman." Xo'p, dedim men. Men biror ranjitadigan holatni nazarda tutganim yo'q. Agar senga nonushta kerak bo'lsa, ana, oshxonada turibdi, dedi u. U peshtaxta ustiga egildi va qo'liga cho'tkani oldi. Menga uning qomati aniq ko'rinib turardi. U ko'zlarini menga tikdi. Sen nega qarab qolding? Yo'q, men, dedim va peshtaxtani aylanib o'tib oshxonaga qarab yo'l oldim. Jensen dollar va tangalar to'la stol atrofida o'tirar edi. Yonida bir chashkada qahva, yuvilmagan likopcha, pichoq, sanchqi bor edi. Meni ko'rib darrov imladi. "Kel, Jek, tuxum bilan qovurilgan cho'chqa go'shti yeysanmi?" "Yo'q, faqat qahva ichaman," dedim u. Qahva qaynatkichini oldim. U plita ustida turgan edi. "Biz hozir pullarni yig'amiz, u keyin Lola bilan Ventwortga yo'l olamiz. Kecha keyingi yillardagi eng omadli kun bo'ldi. 15 ta kechki ovqat juda tez sotildi. Seni qiziqtirish uchun ham, Jek, ovqatlanishdan tushgan daromadning 5%ni senga to'layman. Bunga nima deysan?" dedi u. "Juda yaxshi bo'lardi, janob Jensen. Rahmat," dedim men. "Ventwortdan senga ishga kerakli birorta kiyim-bosh olib kelaman. Yana nima kerak?" "Menga ust-bosh zarur, ammo uni yaxshisi o'zim olaman," dedim men. "To'g'ri, sen ertaga mashinani olib, Ventwortga borishing va o'zingga nima kerak bo'lsa, olishing mumkin. Men o'z hissangga tegishli mablag'dan avans bermoqchiman. $100 yetadimi?" "Yetadi, katta rahmat," dedim men. Shved menga $5.20lik pul berdi. "Demak, sen ertaga Ventwortga borishing mumkin." U stulga qo'llarini tiradi. "Nima deb o'ylaysan? Kultivatorni tuzatsa bo'ladimi? Menimcha urinsak, ipaqaga kelib qolar." "U bilan o'zim shug'ullanaman," dedim men. "Biz 1 soatdan keyin jo'naymiz va tushdan keyin qaytib kelamiz. Sen bir o'zing ishlarni uddalay olasanmi?" yana so'radi u. "Menimcha uddalayman." Men o'zimning idishlarimni yuvib, sigaret chekdim u zalga chiqdim. Lola tokchalarga pishiriqlarni terib qo'yar, nomlari yozilgan qog'ozchalarni yoniga yopishtirish bilan band edi. U menga orqasini o'girib turardi. Mening tomirlarimda bir lahza qonim ko'pirib qaynab ketganday bo'ldi. Uning suyri yelkalari, ingichka belini ko'rib dong qotib qoldim. Lola mening tuyg'ularimni his etdi shekilli, burilib qaramadi. Men ko'chaga chiqdim va supurgini olib, benzin kolonkasi atrofini tartibga keltira boshladim. Ikki yuk mashinasi yonilg'i olish uchun kelib to'xtadi. Men haydovchilarni nonushta qilishga qistadim, ammo ular shoshayotgan edilar.
Yig'ishtirish ishlarini tamomlab, men ayvoncha tagida turgan kultivatorni ko'rib chiqa boshladim. Tokchadan zangni olish mumkin bo'lgan buyumni qo'limga olib, ishga unnab ketdim. Oradan bir soat o'tgach, Yensin yo'qlab kirdi. "Biz ketyapmiz, Jek. Sen eplay olishingga ishonasanmi?" so'radi yana. "Bo'lmasam-chi, janob Yensin. Kultivatorga nima bo'lgan ekan?" qiziqdi u. "Ancha unnash kerak, tuzatsa bo'ladi," javob berdim men. U kultivatorga bir qarab qo'ydi va qo'lini yelkamga qo'ydi. "Sen zangini ketkazgin. Men o'zim u bilan shug'ullanaman. Peshinda ko'rishamiz." Men uni mashinaga qadar kuzatdim. Uydan Lola chiqdi. U yashil ko'ylakda juda chiroyli ko'rinardi. Kino tufayli hozirgi paytda bunday buyumlar odatiy sanalardi, ammo men filmlar asosida tarbiya ko'rgan emasman. Men Lolaning qomatidan ko'z uzolmay qolgan edim. Yensin biqinimga turtib qo'ydi. "Mayli, ko'rishguncha," qo'shimcha qildi Yensin. Men chekib atrofga ko'z yugurtirdim. Men ham xuddi shunday joyim bo'lishini xohlar edim. Birdan kallamga shunday joyda xuddi Lola kabi ayol bilan birga bo'lish fikri kelib qoldi. Men ayvoncha ostiga borib, yana kultivator bilan mashg'ul bo'ldim. Mayka va kaltashim kiygan Lolani miyamdan aslo chiqara olmas, uning simosi ko'z oldimda gavdalanaverib, fikrimni bir joyga jamlab olishimga xalaqit berar edi. Eski chang bilan qoplangan Chevrolet to'g'ridan-to'g'ri ayvoncha ostiga burilib kelganida, men bir soatdan ortiq kultivatorga unnab yotgan edim. Mashinadan yoshi 45-larda bo'lgan baland bo'yli ozg'in kishi tushdi. Uning izidan zoti noma'lum bir it tushdi. Jonivorning tusi sariq bo'lib, qoq suyak edi. U darrov xo'jayini oyoqlari ostiga joylashib oldi. Menga katta g'amgin ko'zlarini tikib turdi. Mayda qizil temirchalari ko'rinib turardi. Erkakning ignida tizzalariga yamoq solingan, rangi o'chgan garjoma bo'lib, ozg'in bo'yniga sho'ri chiqib ketgan qizil ro'molcha o'ralgan, uning tuguni tomog'ining pastida edi. Yelkasida poxol shlyapa bo'lib, u dastlabki ko'rinishini ancha yo'qotgan edi. Yuzining rangi tik daraxti tusiga o'xshar, ozg'in va kanasimon bo'lib, uzun ingichka burni va yupqa lablari bu basharani bezab turardi. Oqara boshlagan qoshlari tagidan ko'zlari tik va sinchkovlik bilan boqar edi. Bu odamda nimaiki bo'lsa, menga hech bir ma'qul tushmadi. Uning kichkina ko'zlari shubha va ishonchsizlik bilan ham boqib turardi. Men beixtiyor politsiyani o'ylab ketdim. Biz bir-birimizga ancha vaqt tikilib, nihoyat men qaddimni rostladim. "Sizga yordamim tegishi mumkinmi?" so'radim uning ko'zlariga tikilishga o'zimni majbur etgudek bo'lib. U ayvoncha turg'ovchiga tirsagini tirab, katta barmoqlarini karjomaning yelka tasmalariga o'tkazib turardi. It uning yonida o'tirib, mendan aslo ko'zini uzmasdi. "Ehtimol," dedi u, "balki sen o'zingning kimligingni va bu yerda nima ish qilishingni aytarsan. Karl Yensin qayerda? Balki sen nima ishing bor deb iddao ham qilarsan. Janob Yensin va Yensin xonim Ventwortga ketishdi. Meni Jack Petmar deb atashadi. Yollanib ishlayapman." "Ajab yangilik," dedi u. U og'irligini bir oyog'idan ikkinchisiga o'tkazib, shunday dedi. "Sen bu bilan Karl meni yolladi demoqchimisan?" "Xuddi shunday," javob berdim men. "Mana qarang-a bu ishlarni. Men bu ishga mutlaqo qo'l urmaydi deb o'ylagan edim," u bosh chayqadi. U butun vaqt mobaynida o'zining kichkina o'tkir ko'zlarini mendan aslo uzmasdi. "Men hech qachon u biror kishini yollab oladi deb o'ylamagan edim." Boz ustiga xotini shunchalik qarshi ediki, u iyagini qashlab bosh chayqadi. "Men uning qaynog'asi bo'laman. Meni Riks, George Riks deb chaqirishadi." Fahmimga ko'ra, bu odam Lolaning akasi bo'lishi mumkin emas. U Yensinning marhum xotinining akasi bo'lsa kerak. Men bu gumonga to'la ko'zlardan bir tomonga chekinishga harakat qilib, orqamni unga o'girib, kultivator ustiga o'tirdim. "U xotini bilan Ventwortga ketdi dedingmi?" so'radi keyin Riks. "Ha," dedim men. "Bu yerda bir o'zingmisan?" "Bir o'zim." U o'rnidan turib orqa tarafimga kelganini sezdim. Riksning shundoq gardanimga yaqin turib nafas olayotganini his etdim. Men ham mexanizmning qismlarini yig'ish bilan band edim. Qasam ichib aytamanki, Karl buni temir tersak sifatida sotib olgan. Uni arzimas pulga olgan. Agar kimdir buni xarid qilib, pul to'laganida ham,
Koshki edi. Yo'q, ko'zini shamg'alat qilib olib ketgan desa aslo hayron bo'lmasdim. Men indamadim. Bu odam asabimga tega boshlagan edi. Ha, Karl, juda sermulohaza yigit. U bir uyum zanglagan temir turgan joyda foydaga ko'zi tushadi. O'zi ham bir quchoq zangdan boshqani ko'rmaydi. Qasam ichib aytamanki, u mana shu kultivatorni binoyiday qilib sozlaydi-yu, undan yaxshigina pul ishlab oladi. Ha, u temirga jon kiritadi. Odamlarga kelganda esa baloni ham tushunmaydi. Men tomoq qirib qo'ydim. Tishli g'ildiraklarni chiqarib, ularni moyli to'g'raga soldim. Uning xotini qanday, yoqdimi? So'radi u yana. Durust, javob berdim men. Durust deysanmi? Shunday deb o'ylaysanmi? Gar o'ynayman, sening bu yerda turishing unga mutlaqo kerak emas. Hatto erining qaynukasi mening ham bo'lishim ortiqchalik qiladi. Men Karlni shu qizga uylanadigan darajada ahmoq deb o'ylamagan edim. Bu ayolning qayerdan kelgani noma'lum, shu yerda qoldi ketdi. Ha, kallasi joyida. Bu yerda imkoniyat borligini bildi-yu, uni qo'ldan chiqarib yubormadi. Undan nima talab qilinsa, darro naqd tumshug'i ostida hozir u nazir qilinadi. Karl esa tuzoqqa ilinganday gap, juda ehtiyot bo'lgan. Bu yerda ko'p qolish haqida o'ylab ham o'tirma. Sen bunga erisha olmaysan, bola. U sendan xalos bo'lish uchun Karlni ko'ndirishga urinadi. Bilasanmi, nima uchun? Men yuzimni bez qilib unga o'girilib qaradim. Hech tushuna olmayapman. Siz kim haqida gapiryapsiz? Dedim men. Meni shunchaki ishga yollab olishgan, xolos. Ha, bu haqda aytding. So'z qotdi u yana. Lola kimdir Karlga ta'sir o'tkazishi mumkin deb o'lguday qo'rqadi. Men buni bilaman. Uni ko'p vaqtdan beri kuzatib yuraman. Sen uning nayranglarini bilmaysan-da, chunki bu yerda hali ko'p vaqtni o'tkazganing yo'q. Unga Karlning pullari kerak. U faqat ana shuni o'ylaydi. Karl bu pullarni topish uchun yillar davomida ter to'kdi axir. U juda ehtiyotkor odam. Biror sentni behuda ishlatgan emas. Ammo qulay fursat tug'ilsa, ba'zan qo'li ochiqlik qilib qoladi. Endi esa bu juvon uning har bir qadamini kuzatib yurar ekan, u o'ziga o'zi xo'jayin bo'la olmaydi. Bu ayol kelgunicha biz bu yerda erkin edik. Men uchun darrov dasturxon yozib qo'yilardi. Endi esa bari o'zgarib ketdi. Men bu yerga kelganimda u darhol uvvos tortadimi, boshqa ish qiladimi, bilasanmi u nima qiladi? Yotoqxonasiga kirib ichkaridan bekitib oladi. Agar sen xuddi Karl kabi qara ahmoq bo'lsang-u, yoshing o'taverib, har bir kun hisobli bo'lib turganida uning to'shagiga kira olmay o'kinib o'tiraverarding. Agar Karl uning rayiga qarshi biror ish qilgudek bo'lsa bormi? U darrov yotog'iga kiradi-da, eshikni ichkaridan qulflaydi, qo'yadi. Vassalom. Ehtiyot bo'l, sen bu yerda juda ko'p yashay olmaysan. Men uni yaxshi bilaman. Sen uning kaftiga pul qo'yganingni bilmay qolasan. Agar u jazm qilgudek bo'lsa. Men yana joyimda cho'kkalab o'tirib, tishli g'ildirakni ko'zdan kechira boshladim. Ulardan biri dars ketgan edi. Men uni qaytarib moy ichiga soldim. So'ng ko'tarib, dastgoh oldiga keldim-u, qo'limni artmoqchi bo'ldim. Rex meni kuzatib o'tirardi, ammo men yuzimdagi ifodani o'zgartirmadim. Shu bois ochiqdan ochiq o'zimni befarq tutganim uning jonini xalqimiga keltirayotgan edi. Sening o'zing qayerlardan kelib qolding, birodar? Dedi u to'satdan. Bu yerliklardan emas, shekilli. Yo'q, dedim men. Unday bo'lsa, Karlni qayerdan tanisan? Biz Little Creekda tanishgan edik, javob berdim men. Shunday degin, sen ish axtarib yurganmiding? Ha. Xo'sh, unday bo'lsa, Rex ustundan nari ketdi. Shu paytgacha harakatsiz o'tirgan Ed o'rnidan turib, undan nimanidir kutganday qaradi. Men seni ishdan qoldirib chalg'itmay. Men qandaydir asbobni olish uchun bir yo'l kirgan edim. Uyda tuzatishim kerak bo'lgan ishim bor. Men nimaiki kerak bo'lsa, Karldan olib turaman. U tokchada turgan asbob uskunalarga qaradi. Ko'raylikchi, menga keraklisi topiladimi yoki yo'qmi? U ikkita ochqich hamda bolg'ani olib, parmadasta tomon yo'nalgan edi, men uni to'xtatdim. Kechirasiz, janob Rex. Lekin men bu asboblarni sizga bera olmayman. U qotib qoldi va menga esankirab qaradi. Sen nimalar deyapsan, birodar? Bu asboblarni berish uchun janob Yensindan ruxsatnoma yo'q. Qolaversa o'zi ham yo'q ekan, demak, barcha mas'uliyat mening zimmamga yuklanadi.
Agar kelgunicha kutsangiz, u sizga o'z qo'li bilan berar edi. Ammo uning roziligisiz men sizga biror narsa ham bera olmayman. U tokchadan parmadastani olib, chilangarlik arrasi tomon yo'naldi. Xotirjam bo'l, birodar. Men uning qaynog'asiman. Sen haqsan. Mendan boshqa biror tayam kishiga bu yerdan biror narsa berish mumkin emas. Men esa boshqa gap. Bu endi haddan oshish edi. Men afsusdaman, janob Riks, ammo janob Yensonning ijozatisiz birorta ham asbob uskunani hech kim olmaydi. Quloq sol, birodar, dedi janob Riks. Axir sen ishsiz qolishni istamaysan-ku. Men Karolga bir og'iz aytsam bormi? Boring, aytavering, javob berdim men. Jihozlar shu yerda qoladi. Men afsusdaman, ammo boshqa yo'li qolmadi. Agar ular sizga juda ham zarur bo'lsa, janob Yenson kelgunicha sabr qiling. U olishga ruxsat berar. Tushunarli, dedi Riks va yuzida tomchilar paydo bo'ldi. U darg'azab bo'lganining alomati edi. Xo'sh, demak endi sizlar ikkita bo'ldingiz. Ehtimol sen ham uning puliga ko'z tikayotgandirsan, xuddi anovi juvonga o'xshab. Balki u seni o'zining to'shagiga ham tortar, shunday emasmi? Miyamga qon chiqqanini his qilib turardim. Bu nusxani yoqasidan olib shunday silkitdimki, boshi sal bo'lmasa uzilib ketayozdi. Uni kuch bilan itarib yubordim u, shunday dedim. Daf bo'ling, eshitdingizmi? Hoziroq yo'qoling. U orqaga munkib ketib, oyog'ida zo'rg'a turib oldi. Yuzi sariq ko'kimtir tusga kirdi. G'azablanib, ko'zi sal bo'lmasa kosasidan irg'ib chiqay dedi. Bu senga qimmatga tushadi hali, vishilladi u. Men Karlga aytib, gapi tugamasdan uning gapini bo'ldim. Yo'qol. U burilib darrov mashinasiga chiqdi. Iti allaqachon chiqib, xo'jayinini kutib o'tirardi. Riks rulga o'tirib, eshikni zarb bilan yopdi va chang to'zon ko'tarib jo'nab ketdi. Men o'zimni yo'qotib qo'ygan edim. Agar Riks Karlga shikoyat qilsa, uning qanday munosabatda bo'lishi menga qorong'i edi. Har ehtimolga qarshi bor gapni birinchi bo'lib o'zim aytib beraman. Ammo uning xotini to'g'risida Riks gapirib berganlari haqida shoshilmayman. Yensinga bunday taqlitdagi gaplarni mendan eshitish yoqmasligiga ishonar edim. Ular qoq peshinda qaytishgach, men Yensinga furgondan yuklarni tushirishga yordamlashayotgan mahalda Riks kelib, asbob-uskunalarni olib ketishga uringanini aytib berdim. U bilan erkakcha gaplashishimga to'g'ri keldi, janob Yenson. Riks eshitishni ham istamadi. Shundan so'ng men uni haydab yubordim. Agar bordi-yu biror nojo'ya harakat qilgan bo'lsam, u holda chuqur ta'sifdaman. Yenson kulimsiradi. Hammasini to'g'ri qilibsan. Men seni ogohlantirishim kerak edi. U odamni aqldan ozdiradi. Men unga hech nima bermayman. Dastlabki paytlarda men asbob-uskunalarni olishiga ruxsat berdim. Ammo u hech qachon olganlarini qaytarib bermadi. U butun hududda uchiga chiqqan tovlamachi hisoblanadi. Birinchi ayolim tirik bo'lganida u bu yerda erta-yu kech tentirab yurardi. U butun hududda uchiga chiqqan tovlamachi hisoblanadi. Birinchi ayolim tirik bo'lganida u bu yerda erta-yu kech tentirab yurardi. Bir kunda 3 marta kelar, ovqatlanar va benzinimdan g'amlab olar. Xotinimning pullarini o'marar, bundan esim og'ib qolardi. Biz Lola bilan turmush qurganimizdan keyin u bilan orani uzdik. U 2 oydan beri ko'rinmay ketgan edi. Mana yana paydo bo'libdi. Men yo'qligimda unga hech nima bermagin. Men yengil tortganimni his etdim. Xuddi Yensin bilan kelishgandek ish tutgan ekanman. Ammo shunga qaramay Riks bilan munosabatda xatoga yo'l qo'yganimni tushunib qoldim. Undan har qanday yomonlikni kutish mumkin. 3 hafta uzoq muddat bo'lib tuyulishi mumkin. Tog' ortidan quyosh ko'tarilib, hayotdan asar yo'q, sahro uzra qizg'ishga moyil nurlarini sochar edi. Men kravatda yotib, oxirgi chiziqda o'tkazgan 3 haftam to'g'risida derazaga qarab o'ylab o'tirardim. Men endi xavfsiramay qolgandim. Farnworth uning qo'lansa hidi, baraklari, shafqatsiz, berahim qo'riqchilari allaqachon ro'y bergan alg'ov-dalg'ovdek ko'rinar, go'yo hech qachon bu boshimdan o'tmaganday edi nazarimda. Endi men har safar ham qo'rquv xurujini his etmas, sahroda mashinaning dud bo'lib turgan joyi ko'rinib, benzin kolonkasi yonida to'xtaganida xavfsiramas edim. Politsiya endi meni axtarishdan qo'l siltab qo'yganiga ishonardim. Agar men bu tanho joyda qoladigan bo'lsam, xavf-xatardan butunlay xoli bo'lib qolardim. Garchand Lola xuddi avvalgidek men bilan gaplashmas, faqat zaruriyat yuzasidan murojaat qilar,
go'yo mening tashrifim bilan endi-endi murosaga kelgandek edi. U baribir meni to'lqinlantirar, men uning jismu joniga maftun bo'lishimcha qolgan, ammo bu his-tuyg'ularimga erk berib yuborganimni bildirmasdim. Men Yensinni nihoyatda hurmat qilardim. Avval boshdan u bilan fikrimiz bir joydan chiqqanini tushundim. Bir necha kun o'tib, yonma-yon ishlagach, men uni yanada yaqindan bilib oldim va biz do'stlashdik. Uni yaxshi ko'rmaslik mumkin emas. Bu oddiy, bag'ri keng odam har qanday kishini, hatto George Ricks kabi ablahning ham muhabbatini qozonishi turgan gap edi. Biz Yensin bilan tezda til topishib ketdik. Gerçi o'g'li oladan ayro tushsa, o'zini yo'qotib qo'yar, erkaklar qiladigan ulfatchilikdan uzoq edi. U kechqurunlari kechikkan mijozlarni kutib, qarta o'ynashga berilib ketardi. O'zining hayoti va rejalari to'g'risida hikoya qilishni yaxshi ko'rar, ammo sezishimcha bu Lolani mutlaqo qiziqtirmas edi. Men yaxshigina qarta o'ynardim va Yensinning hikoyalari menga yoqar edi. Xodima Yensinda o'tkir hamda omilkor aql mavjud ekanligiga amin bo'ldim. U qoyilmaqom qobiliyati bilan zanglagan metal parchalarini daromad keltiradigan nimagadir aylantira olardi. Kultivatorni tuzatib, 150 dollarga fermerga sotdi va bundan bolalarcha quvonib ketdi. 130 dollar sofoydi, Jek, dedi u og'zi quloqiga yetkudek kulib. Mana buni ish deb aytsam bo'ladi. Bir kuni kechqurun navbatdagi ishni tugatgach, Lola uxlash uchun yotganida biz ayvonchada o'tirib, mijozlarni kutar ekanmiz, u birdan ochiqchasiga ko'chdi. Bilasanmi, Jek, men 1-2 yildan so'ng nima qilmoqchiman, dedi u oyoqlarini uzatib, trubkasini chekar ekan. Men butun yer sharini aylanib chiqmoqchiman. Yaxshiroq tayyorlanishim uchun eng kamida 3 yil kerak. Hammasi tayyor bo'lgach, stansiyani sotaman u Lola bilan ketaman. Dunyo bo'ylab sayohat, barcha bekatlar bo'ylab, barcha toifadagi narsalar, eng yaxshi mehmonxonalarda turamiz. Hech qanday g'am tashvishimiz bo'lmaydi. Men unga qarab qoldim. Bularning hammasi bir chaqa bo'lib ketadi. Ha, dedi u, jim bo'lib qoldi va trubkasini chekib so'ng davom etdi. Men bularning bari qancha turadi deb qiziqdim. Hammasiga 60 ming dollar sarflanar ekan. Buning ustiga kiyim-kechak, ichimliklar, mayda chiqimlar uchun xarajat. Umuman olganda 100 ming dollardan kam ketmaydi. Nima ham derdim, bularning bari menda bor. Bularni keyingi 30 yilda tejab-tergab to'plaganman. Men qaytgach yangi ish boshlash uchun bu ishlarni biroz to'xtatmoqchiman. 2 yildan so'ng menda kerakli mablag' yig'iladi va ana shu vaqtda biz jo'nab ketamiz. Siz 100 ming dollarim bor demoqchimisiz, janob Yensin? Ha, dedi u menga ko'z qisib qo'yib. Mening o'z tizimim bor, Jek. Men u haqda biror kishiga lomim degan emasman. Sen bilan esa axir do'stmiz-ku. Men 30 yil temir parchalari bilan yomon ishlamadim. Bu borada qobiliyatim bor ekan. Men naqd pul ishlab oldim. Shuning uchun soliq nazoratchilari bundan bexabar qolishgan. Menda doimo 2 xil hisob-kitob bor edi. Bittasida qancha benzin sotganimni batafsil yozib, qancha kishini ovqatlantirganimni qayd etardim. Bu soliq nazoratchisi uchun edi. Boshqa kitobchada esa ta'mirlash uchun qancha olganimni hisobga olib borardim. Bu o'zim uchun edi. Mana shu kitobcha orqali ma'lum bo'ldiki, menda 100 ming bor. Temir tersakdan hayratlanib so'radim men. Xada, agar soliqqa tortganda buncha pulga yaqin ham yo'lab bo'lmasdi. Ammo men ularni shunday dog'da qoldirdimki, bular men va Lola uchun sayohatga ketishimiz uchun axir. Men negadir Lola Yensinning puli tufayli unga turmushga chiqqan degan gapni xotirladim. Lola bu haqda biladimi? So'radim men. Albatta biladi, ammo bu pullarni nima uchun to'playotganimni xayoliga ham keltirmaydi. Bir yildan so'ng hammasi tayyor bo'lgach, men unga aytaman. U shunchalik hayron qolsinki, ko'z olinga keltirgan dunyo bo'ylab sayohata. Bu suhbatdan 2 kundan so'ng, ya'ni oxirgi chiziqqa kelganimdan buyon 3 hafta o'tgach, men to'shakda yotgan kuyi Lola to'g'risida fikr yuritar edim. Bu tunda u navbatchilik qilishi kerak edi. Men vaqti-vaqti bilan yuk mashinasi benzin uchun kelib, Lola jinsi va ko'ylak kiygan holda ularga qanday xizmat ko'rsatayotganini, haydovchilar bilan qay tarzda gaplashayotganini deraza orqali ko'rib turardim. Yensin Lolani tungi navbatchilikdan ozod qilmoqchi edi, ammo u ko'nmadi. Bu menga yoqadi deb javob berdi. Aksariyat haydovchilar Lolani tanishar va unga gap ochishni yaxshi ko'rishardi.
Jensen o'zi istamasa ham yon berdi-yu, uni haftada bir marta navbatchilikka qo'ydi. O'zi 2 marta navbatchilik qiladigan bo'ldi. Men esa 4 marta. Kechasi soat 1 dan so'ng harakat to'xtab qolgach, ozroq mizg'ib dam olish mumkin edi. Birorta mashina kech keladigan bo'lsa, bizni chaqirish uchun tungi qo'ng'iroq bor edi. Men to'qima orom kursida o'tirgancha dukkakli o'simliklardan tushlik tayyorlashga kirishgan Lolani kuzatishda davom etardim. Soat 6 dan endigina o'tgan edi. Shunda baqqolning yuk mashinasi kelganiga ko'zim tushdi. U har kuni ertalab Ventworthdan bizga buyurgan narsalarimizni keltirib beradi. Haydovchi mashinani yemakxona oldida to'xtatganda men ustimdan choyshabni olib tashladim-u, o'rnimdan turdim. Haydovchi oziq-ovqat mahsulotlari solingan hila kattagina qutini ko'tarib, yemakxonaga kirganida ortidan Lola ham ergashdi. Men vannaga kirdim. O'zimni yaxshi his etardim. Sovuq dushdagida turib, beixtiyor Farnworthni o'ylab ketdim va kayfiyatim yanada ko'tarildi. Mening so'zsiz omadim kelgan, o'zim ham bu qochishni rejali tarzda tashkil etganimga amin edim. Ammo omadimga nuqta qo'yildi. Bu haqda xayolimga ham kelmagan edi. Baqqol keltirgan mahsulotlar qutisida garchi arzimas matoh bo'lsa-da, mening o'zimdan xursand bo'lganim va xavf-xatardan xoli bo'lganim to'g'risidagi o'y-xayollar issiz yo'qoldi. Bu taqdirning achchiq hazili edi. O'sha kuni maosh tekkan edi. Jensen bir taxlam pul bilan men ishlayotgan omborga kirib keldi. Men qayiqning motor taglamasini o'rnatayotgan edim. Uning haq to'langan bo'lib, tezroq ko'zdan nari qilish kerak edi. "Ishlaring qanday, Jek?" dedi u. "Tuzatishga ko'zing yetadimi ish qilib?" Men unga qarab kulib qo'ydim. "Bo'lmasa-chi, albatta. U aniq ishlaydi, ammo qancha vaqtgacha chidaydi ayta olmayman. Bu juda noyob hodisa. U o'z muddatini o'tab bo'lgan, ammo men uni yana aylanishga majbur etdim. To'g'ri, u men tomonga egildi. Biz shuning orqasidan pul topamiz, to'g'rimi? Men senga pul olib kelgan edim. 40 dollar ishing uchun. Shundaymi?" "Shunday," dedim men. "Ovqat uchun hissang 110. Shuncha ko'pmi?" U kulib yubordi. "Sen avval eshitgan, biz Lola ikkimizdan ko'ra ko'proq sen tushlik va kechki ovqat sotding. Zo'rsan. Minnatdorchilik sifatida men senga yana 100 qo'shib beraman. Bu temirlarga uringaning uchun." U menga qarab qoldi. Men unga qarab qoldim. "Men bu pullarni hisobga olganim yo'q, janob Jensen. Axir bu shunchaki ishim-ku. Quloq sol, Jek. Menga hammasi ko'rinib turibdi. Sening ishlaring xuddi yozib qo'yilgan deb boryapti. Sen paydo bo'lgan kun men uchun eng baxtli kun. Sen bu yerga kelgan ondan boshlab men yaxshi topyapman. Shuning uchun nimaiki berishsa, e'tiroz bildirmay hammasini olaver. Modomiki siz shunday deb hisoblasangiz, nima ham derdim, rahmat," deya uning qo'lidan bir bog'lam pulni oldim. "Endi menda bir muammo bor. Men deyarli hech narsaga pul sarflamayman. Mana hozir berganlaringiz bilan birga jami pullarim 500 dollardan oshib ketdi. Men pullarning hammasini Flegelda saqlayman. Ularni nima qilay? Siz menga o'z bankingizga qo'yish uchun tavsiyanoma bera olmaysizmi?" "Mening bankimga deysanmi?" Jensen boshini chayqab kulib yubordi. "Kim hozir bankda pul saqlaydi? Bundan 3 yil muqaddam Ventworthdagi bank kasotga uchradi. Unga pul qo'yganlarning bari kuyib qolishdi. Men banklarga ishonmayman. Banklarga hech qachon 1 sent ham qo'ygan emasman. Menga naqd pullar yoqadi. Yana agar menga nimadir bo'lsa, Lola bankdan pullarni hech qanday to'siqlarsiz olishi haqidagi o'y yoqadi." "Yaxshi. Senda 500 dollar bo'lsa, bu haqda g'am chekma. Menga qo'yib ber. Menda seyf bor. Barcha pullarni o'sha yerda saqlaymiz. Men sening pullaringni o'zimniki bilan birga qo'shib qo'yaman. Bordi-yu, biror narsa xarid qilmoqchi bo'lsang, huzurimga kelasan va naqd olasan. Bank uchun naqd pul hamma joyda qarmoq vazifasini o'taydi. Bank foizlari to'g'risidagi safsatalarga aslo ishonma. Foizlarni o'ylasang, nimaiki bo'lsa barini yo'qotasan. Foizlar goh o'sadi, goh tushadi. Senga esa jamg'arman kerak bo'lib qolsa, toki uni qo'lingga olguningcha tinka madoring qurib qoladi. Sen shuncha puling borligini biror joyga yozib qo'y. Men ularni saqlab qo'yaman. Qachon asqotib qolsa, o'sha zahoti olasan." Men Jensenga hayratlanib tikilgancha o'rnimdan turdim. "Siz 100 mingni shu yerda seyfda saqlayapman deyapsizmi?" deb so'radim. "Ha, aynan shu yerda. Yo mumkin emasmi? Men nima uchun o'zimning 100 mingimni qandaydir bankka ishonishim kerak?"
O'zimning seyfim ishonchli, eng yaxshisi Lorenslar Seyf korporatsiyasi pullarni juda yaxshi saqlaydi. Nimalar deyapman? Axir sen seyflarni mendan yaxshi bilasan-ku. Shunday emasmi? Axir Lorenslar Seyfi eng yaxshisi emasmi? Demak, sizdagi seyf Lorenslarga qarashli. Albatta-da. 5 yil muqaddam bu yerga korporatsiya vakili to'xtab o'tgan edi. Menga uchragan kishilar orasida eng haloli shu edi. Korporatsiyaning shiori sarmoyani eng yaxshi saqlash maskani Lorenslardir edi. Menimcha juda topib aytilgan. To'g'rimi, Jek, sen nima deysan? Qanaqa seyf, konserva bankasi-ku axir, bu quti eng sifatsiz po'latdan ishlangan. Uni 3 daqiqada ochishim mumkin, dedim men ichimda. Ha, men u bilan tanishman. Bundan yaxshisi yo'q, deb qo'ydim. U menga qo'lini uzatib, kiftimga qoqib qo'ydi. Men Jensenning do'stona yelka qoqishlariga o'rganib qolgan edim. Ammo har safar u yelkamga qoqib qo'yar ekan, tizzalarim mayishib ketardi. Jensen o'zining kuchi qancha ekanligini bilmas edi. Kelishdik. Men seni pullaringni ehtiyot qilaman. Ular qachon kerak bo'lsa albatta ayt. Bo'ptimi? Qo'shimcha qildi u. Xo'p, janob Jensen, rahmat, dedim men. Bo'la qol, olib kel pullaringni. Men senga tilxat yozib beraman. Cho'zib nima qilasan? Flikelda ularga joy yo'q. Kim biladi desan, ehtimol to'satdan yong'in boshlanib qolar. Men xuddi telbalardek Flikel tomon yo'l oldim u, to'shak tagidagi pullarni olib unga eltib berdim. Jensen menga 500 dollarga tilxat yozib berdi. Bu pullarni hozirning o'zidayoq seyfga qo'yaman, Jek, dedi Jensen va men uning minnatdor bo'lganini ko'rdim. Senga qachon kerak bo'lsa, xo'p, javob berdim men. U soatiga qaradi. Hademay 12 bo'ladi. Yarim soatdan so'ng sayyohlar bilan avtobus keladi. Unda 30 ga yaqin yo'lovchilar bor. Balki sen Lolaga yordam berarsan. Men kolonkaga qarayman. Yarim soatdan keyin bu yerda ish qaynaydi. Yaxshi, deb javob berdim men va noxushliklarga duch kelish uchun yemakxonaga kirdim. Lola hozirgina pishirilgan piroglarni oynavand tokchalarga taxlayotgan edi. U burilib menga yelkasi osha qaradi. Men uning ko'zlaridagi ifodaga qarab, darrov nimadir ro'y berganini bildim. Yordam berish uchun keldim, dedim men. U kulimsiradi. Bu Lolaning menga ilk bor jilmayib qarashi edi. Shu bois darhol hushyor tortdim. Sen ko'p ishga yordam berishing mumkin, Petmore, dedi Lola. U mening soxta nomimni talaffuz qilar ekan, hayajonim ortgandan ortib ketdi. Men mevalarni saralab qo'ydim, ularni yig'ishtirish kerak. Men yemakxonaga o'tdim. Stollar ustidagi bankalarda konservalar terib qo'yilgan, plastik o'ramlarda 2 dujina jo'ja go'shti va boshqasida yeguliklar bor edi. Bankalardagida xol gazeta bo'lib, undan biror narsa o'rashda foydalanish mumkin edi. Men ana shu gazetani qo'limga oldim va birdan yuragim qinidan chiqib ketganday bo'ldi. Hech tushunmayman. Qanday qilib Ventworthdagi baqqollik do'koniga mahalliy Oakland gazetasi tushib qoldi ekan. Taqdir menga tuhfa qilgan tasodiflardan biri shuki, shundoqqina ro'paramda Oakland Inquirer'ning birinchi sahifasida fotosuratim va butun sahifaga yetkulik sarlavhali xabar chop etilgandi. Seyflarni buzuvchi sobiq mahbus hali ushlangani yo'q. Men qamarlashga holim qolmay tik qotib qolgan edim. Yelkamda sovuqdan sovuq chumolilar o'rmalab ketganday bo'ldi. Fotosurat unchalik yaxshi emas, ammo Lola baribir meni tanigan va unga qalam bilan mo'ylov chizib, meni tushunsin deb ishora qilib qo'ygan edi. Birdan ko'z oldimda Farnworth, sasi bijig'ib ketgan baraklar va abjog'i chiqqan to'rt mahbusning qichqirig'ini, qo'riqchilar kamarining vizillashi, kartserga qamab azob berayotganliklarini eshitganday bo'ldim. Men ko'zlari oqib tushgan yigitni ko'rganday cho'chib ketdim. U yuzini qo'li bilan yashirgancha, qonli ko'ylagini badaniga yopishtirgancha yo'lak bo'ylab yugurgani ko'z oldimda gavdalandi. Xavf-xatardan xoliman degan xayollarim ayni paytda bir zumda havoda uchib ketdi nazarimda. Lola bu haqda Jensenga aytib berganmikan? Aytmagan bo'lsa kerak degan ishonchda edim. Aks holda buni uning xulq-atvori, o'zining tuta bilishidan bilgan bo'lardim. Ehtimol aytib bergandir ham. Mendan qutulish uchun bundan yaxshi yo'l yo'q albatta. Faqat telefon go'shagini olib qo'ng'iroq qilsa bas. Oradan bir soat o'tib o'tmay, kamina Farnworth yo'lida bo'lardim. Meni u yerda nima kutayotganini juda yaxshi bilaman.
Mahbuslar paydo bo'lganimni zaharxandalik bilan vahshiyona tarzda kutib olishadi. So'ngra og'riq tufayli qichqiriqlarimga sabrsizlik bilan tipirchilab quloq solishadi. Men gazetani g'ijimlab pechka oldiga bordim u uni olovga otdim. Xullas men yana qochib jon saqlashim mumkin. Hammadan burun bu yerdan tezroq jo'nab qolishim kerak. Faqat qanday qilib? Axir Tropika Springsga 65 mil masofa bor. Axir Tropika Springsgacha 65 mil masofa bor. U politsiyaga xabar bergan zahoti Tropika Springs ular meni axtaradigan maskan bo'lishi turgan gap. Orqaga Oklendga qochishni hatto xayolimga ham keltirganim yo'q. Dastavval Tropika Springs, so'ngra boshqasi. Har ehtimolga qarshi menda $500 mablag' bor. Buncha pul bilan men Nyu-Yorkgacha borishim mumkin. $500. Ko'kragimni muzlagan qo'llar g'ijimlaganday bo'ldi. Men qochishim uchun kerakli pullarni yarim soatgina oldin Yensinga berib o'tiribman. Qaytarib berishni so'rasammikan? U nima deb o'ylaydi? Men bu yerdan kuppa kunduz kuni qanday qilib qochib keta olaman? U axir jinna bo'lib qoldingmi demaydimi? Men shu qadar qo'rquv va sarosimaga tushgan edimki, zo'rg'a nafas olardim. Oshxona eshigi ochilib, Lola kirib keldi. U menga o'zining sinovchan zangori ko'zlarini tikib so'radi. Sen haliyam yig'ishtirib olmadingmi? Yig'ishtiryapman, dedim men. Men konservali bankalarni taxlay boshladim. Makkora ayol, deb o'yladim. Allaqachon qo'ng'iroq qilgan bo'lsa kerak, yoki endi hozirlik ko'ryaptimi? U dimog'ida nimanidir ming'irlab, sovutgich ichidagi jo'jalarning go'shtlarini yig'ishtira boshladi. Men barcha mahsulotlarni yig'ishtirib bo'lgach, u sovutgichga so'nggi jo'ja go'shtini solayotgan edi, to'satdan shunday so'zlarni eshitdim. Biz gaplashib olishimiz kerak. Sen tunda navbatchilik qilasanmi? Men unga qarab qoldim. Ha, dedim. U uxlab qolgandan keyin gaplashamiz. Lolaning so'zlaridan shunday xulosaga keldimki, u hali hech kimga qo'ng'iroq qilmagan. Qandaydir shartlarni o'rtaga tashlamoqchi. Endi biroz yengil nafas olganday bo'ldim. Nima desangiz shu. Chiqavering, janob Chetkarson, dedi u. O'zim yaxshi eplayman. Men o'zimga kelib olishim uchun ozgina vaqt kerak edi. Siz nima desangiz shu, dedim. U kuldi. Xuddi shunday, Karson. Bu shu lahzadan boshlab men nima desam shu bo'ladi. Men yemakxona tomon yo'l oldim. Aynan shu paytda 30 nafar och nafar yo'lovchini ortgan avtobus kelib qoldi. Biz 3 kishi xuddi burab qo'yilgan o'yinchoqlarday yugurib qoldik. Yensin va men yemakxonaga, Lola esa oshxonaga. 30 nafar yo'lovchining hammasi tushlik qilmoqchi edi. Men ovqatlarni keltirib beraman-u, so'ng yonilg'i quyishga chopaman. Axir mashinalarga ham xizmat qilish kerak-ku. Lolaga qoyil, u havas qilar darajada yuqori surat bilan ter to'kib ishladi. Kelganlardan birortasi maqtal bo'lib kutib qolgan emas. Nimayiki buyurishgan bo'lsa, barini olishdi. Nihoyat avtobus jo'nab ketgach, biroz nafas rostladik. Yensin manglayidagi terni artib menga kulib qaradi. Biz rekord qo'ydik, Jek, dedi u. Hali bunoqasi bo'lmagan edi. Sensiz uddalay olmasdik. 30 ta tushlik axir. Ilgari bundaylar kelsa faqat buterbrod bilan kifoyalanishardi. Hammasi oshpazga bog'liq, dedim men. Ha, xotinim boshqachada. Har qanday sharoitda ham biz uchalamiz g'ayrat qilib, sen esa yorolg'a quyishga borib navbatchilik qilgin. Bu kecha sening navbating. Shunday ekan, ustaxonada kuymalanishning aslo hojati yo'q. Agar har ko'ngidek bo'lganida-ku, men ularga albatta yordam berardim. Ammo hozir Lola bilan yonma-yon turishga o'zimni majbur qila olmasdim. O'ylab olishim uchun vaqt kerak edi. Bu tushlik bilan bog'liq chopa-chop tugagandan so'ng men yana labimda go'yo vahima mazasini totganday bo'ldim. Men peshayvonga chiqdim. O'tirib cheka boshladim. Endigina zo'rg'a o'zimga kelgan edim, kimningdir diqqat bilan tikilib turganligini his qildim. Burilib qaradim. Lola ayvonga chiqqan, menga qarab turar, uning ko'zlari chaqnar edi. Yensin ochiq derazaga yaqin keldi. U bir quchoq yuvilmagan likopchalarni qo'lida ko'tarib olgan edi. Ko'rinishi ancha sabiy, sarosimali edi uning. Bu mag'zava nima uchun bu yerda turibdi? Baqirdi ayol. Tovushi telbavor talvasaga to'la edi. U nima, bu yerda endi ishlamaydimi? Bu ishlarning hammasini men qilishim kerakmi? Quloq sol azizim, dedi Yensin murosa ohangida. U tun bo'yi navbatchilik qiladi axir. Tupurdim. Lola shunday deb men tomonga o'girilib qaradi. Qani bo'l, idish tovoqlarni yuv. Agar kimdir orom kursida dam oladigan bo'lsa, o'sha men bo'lishim kerak.
Senga to'lashyapti. Shunga rasha ishla. Bo'l tezroq. Deya qo'shimcha qildi. Lola, bas qil. Yensonning ovozi keskin yangradi. Men darhol o'rnimdan sakrab turib oshxonaga yo'l oldim. Uzr, Yenson xonim. Siz aytganday bo'ladi. Lola, bas qil. Bu nima baqirish? Kolonkaga qarab turishni unga men tayinlagan edim. Qichqirdi Yenson derazadan yarim gavdasini chiqarib. Nahotki hech kimning menga rahmi kelmasa, dodlab yubordi u bunga javoban. Men bu yerda faqat sassiq oshxona va to'shakda rohat uchun kerakka o'xshayman. Lola ayvon bo'ylab yugurarkan, so'ng uyga otilib kirdi. Ortidan eshikni mahkam yopdi. U butunlay gangib qoldi dedim men. Rosa charchagan. Ayollarda bunday holat ko'p bo'ladi. Ularga biroz muloyimlik kerak. Bu o'tib ketadi. Ertaga hammasi joyiga tushadi. Yensin iyagini siladi va boshini sarak-sarak qilib qovog'ini uydi. Shunday deb o'ylaysanmi, Jek? Uyilga rozini hech qachon bunday tutmasdi. Nima deysan, bora buni tinchlantirsam ekan, a? Men unga hech nima deya olmadim. Lola barani jurtaga qilayotganini tushunib turardim. Maqsadi tunda yolg'iz qolish, er uxlab qolgach men bilan gaplashib olish. Men uni bezovta qilmagan bo'lardim, janob Yensin. Garo o'ynayman, ertaga hammasi joy-joyiga tushib ketadi. U nihoyat charchagan, balki idishlarni yuvish bilan shug'ullanarmiz, dedim men. Yensin qo'lini meni yelkamga qo'ydi. Sen ajoyib yigitsan, Jek. Bunday ohangdagi muomlani boshqalar eshitganida bormi? O'zlarini tutolmay qolishardi. Men xijolatdaman. Sen uni charchab qolgan deding. Men u bilan bu haqda ertaga gaplashaman. U sening bizga qanchalik yordaming tegayotganini tushunmayotganga o'xshaydi. Buni esdan chiqaraylik, dedim men. Yaxshisi, ishlarni tugatganimiz ma'qul, janob. Bizga faqat soat 8 da xotirjamlik nasib qildi. Ungacha yemakxonani yig'ishtirib chiqdik. Mashinalarga yonilg'i quydik. Ikkita siniq ustunni tuzatdik. Lola ko'rinmasdi, ammo soat 4 dan keyin men qandaydir motor tovushini eshitdim. Derazadan Lolaning yashil ko'ylak kiyib, Merkuriyga o'tirib, Ventuor tomon yo'nalayotganiga ko'zim tushdi. Bu meni esankiratib qo'ydi. Nahotki u politsiyaga yo'l olgan bo'lsa. Men Yensinga Lola jo'nab ketganini aytdim. U tishlarini g'ichirlatib, g'ijingancha dedi. U ilgari ham janjallashib qolganimizda ketib qolardi. Doim kinoga yo'l olardi. Shunday, esi og'ib qoladi. Endi u faqat soat 11 larda qaytib keladi. Xo'sh, nima qildik? Ikkalamiz boshqarib turamiz. Sen ovqat pishira olasanmi, Jek? Ha, eplasam kerak, deb javob berdim men. Jo'jalarni ko'p bemalol uddalayman. Men jo'jalardan taom tayyorladim. Yensin esa sendvich tayyorlashga kirishib ketdi. Uning aytishiga ko'ra, Lola bilan munosabatlari hech qachon silliq davom etmagan. U yosh albatta, dedi Yensin nonni kesar ekan. Ammo birinchi xotinim butunlay boshqacha edi. Biz birga maktabga qatnar edik, birga o'sdik. U vafot etganida rosa andoq chekdim. Lolaning tabiati esa juda og'ir. Men uni ishlamaydi demoqchi emasman. U xuddi burab qo'yilgandek ishlaydi. Ammo Emmi, ya'ni birinchi xotinimning gaplashish tarzi Lolaning senga qilayotgan muomlasida emas edi. Ba'zan o'z-o'zimdan so'rab qolaman. U bilan biroz ehtiyot bo'lib muomala qilish kerakmi-kan? Uni tinchlantirish uchun biror joyga tushirib qolishni ham istab qolaman. Ehtimol shunday qilish ham kerakdir. Bu chinqiroq ilonga tarsaki tushirsang ham foydasi yo'q deb o'yladim men. Ammo ovoz chiqarib hech narsa demadim. Men ko'pincha u qayerdan kelib qoldi o'zi deb o'ylanib qolaman. Uning o'zi bu haqda menga hech qachon aytmagan. Lolaning fe'lini yo xudoimi hayotning o'zi unga ato etgan. Meni Ventuortga bir o'zining jo'nagani tashvishga soladi. Sen kelgandan buyon haftasiga bir yoki ikki marta kinoga boraylik desam, u ko'nmaydi. Men uning yo boshi og'rigan yoki juda charchagan deb taxmin qilaman. Ba'zan o'zimdan so'rab qolaman. Yensin bosh chayqab jimib qoldi. Nimani so'raysiz, dedim unga rahmim kelib. Shunday o'zim, hech nimani, javob berdi Yensin va buterbrodlarni yoqqa bulay verdi. Men shusiz ham ancha vaysab qoldim, qo'shimcha qildi u. Men ham jim bo'lib qoldim, ammo Yensin o'z-o'zidan nimalarni so'raganini taxmin qildim. Lola yoshroq birortasini topganmikan? Menga xiyonat qilmayaptimikan deb so'rayapti nazarimda o'zidan. Soat 11 ga yaqin harakat to'xtab qoldi. Bu vaqtgacha biz Yensin bilan birga yemakxonaga xuddi oyog'i kuygan tovuqday yugurib qolgan edik. Men jo'jadan tayyorlagan taomlar maqtab-maqtab yeyildi. Biz jami 10 ta kechki ovqatni tayyorladik. Bu chakki natija emas edi.
Chorakam 12'de uy oldida Merkuriy tormoz berdi. Undan Lola tushdi. U birdan uyga yo'naldi. Lolaning yotoqxonasiga kirib, eshik ortidan qanday yopib olganini eshitdik. Yinsin boshini sarak-sarak qilib qo'ydi. Men har holda u bilan gaplashib ko'rsammikan-a? Shaxsan men hozir shunday qilmagan bo'lardim, dedim men. Kechga nisbatan ertaroq ma'qulroq. Mayli, nima ham derdik. Balki sen haqdirsan. Yinsinga ko'p narsa ma'lum emasligi ayon edi. Endi borib uxlayman. U yerdagi ishlarni bitirganga o'xshaymiz. Hammasi joyida, dedim men. Xayrli tun, janob Yinsin. Xayrli tun, Jek. Men uning uyga kirib ketganini kuzatib turdim. Derazasida chiroq yondi. U ichki kirish eshigini ochish kerak edi, ammo chiroq darrov o'chdi. Shundan so'ng o'zining xonasida chiroq yondi. Bu xona yondosh holda joylashgandi. Men yemakxona ayvoniga chiqib, to'qima orom kursilardan biriga joylashdim. Toliqqan, qo'rqqan hamda o'ta asabiylashgan edim. Men chekkan holda kutishga hozirlik ko'rardim. Lolaning tezda chiqmasligi aniq edi. Men uning qorong'i yotoqxonada o'tirib, Yensinning uxlashini kutayotganini o'zimcha tasavvur qilardim. Xayolida nimadir g'ujg'on o'ynayotgan ekan. Ko'ngliga nimalarni tugdi ekan. Agar Yensinga bergan pullarim o'zimda bo'lganida bormi? Men allaqachon yo'lga tushgan bo'lardim. Yonoqlog' olish uchun to'xtagan birorta haydovchidan Tropika Springsgacha yetkazib qo'yishni iltimos qilar edim. Ammo buni pulsiz aslo bartaraf etib bo'lmaydi. Shu sababli men qorong'ida o'tirib, uyni kuzatar, Lolaning chiqishini kutar edim. James Hetley Chase, Seyfdagi pullar, detektiv roman. 6-bo'lim. Qo'limdagi soat millari birdan 40 daqiqa o'tganini ko'rsatardi. Keyingi yarim soat ichida birorta ham yuk mashinasi kelmadi. Men uni 2 soatdan ortiq vaqt mobaynida kutardim. Va birdan unga ko'zim tushib qoldi. Lola uydan chiqib, shoshmasdan ayvon tomon kela boshladi. Egnida oq kofta va bashang oq shiyubka. U yasanib olgan edi. Men ayvonning qorong'i tarafida orom kursida o'tirgancha unga tikilar, hamda yuragim urayotganini bir amallab me'yoriga tushirmoqchi bo'lardim. Og'zimda sigaret, uning kichik mo'ltillagan cho'g'i orqali Lola meni payqab qolarmikan deb o'zimcha xayol qilardim. U asta-sekin zinapoyalardan ko'tarilib, yon tomondagi orom kursilardan biriga cho'kdi. "Menga ham sigaret bergin", dedi keyin. Men unga sigaret qutisi va yondirgichni uzatdim. Lolaga chekish uchun sigaret berishga o'zimni majbur qila olmas, u ham mendan buni kutmasdi. Lola chekdi va menga qutini hamda yondirgichni qaytarib berdi. Barmoqlari qo'limga tegib ketdi. Ular quruq va issiq edi. "Sen meni hayron qoldirding", dedi Lola. "Menku, sen o'zingni tanishtirgan kishi emasligingni juda yaxshi bilardim. Ammo seyflar ustasi ekanligingni aslo kutmagan edim. Ochiqdan-ochiq mashhurlikni qara. Men o'z ishimni yaxshi bajarayotgan bo'lsam, eringa foyda keltirayotgan bo'lsam, kim ekanligimning nima qizig'i bor birovga? Muammo nimada o'zi?" so'radim men. "Men o'zim haqimda o'zim g'amxo'rlik qilishim kerak", dedi u uzun oyoqlarini oldinga cho'zib, orom kursiga yaxshiroq joylashib o'tirib olarkan. "Agar sening bu yerda ekanligingni politsiyaga xabar bermasam, keyin men bilan noxushlik ro'y berishi mumkin. Sen ularga yetkazmoqchimisan?" "Men hali bir qarorga kelganim yo'q", deb gapni cho'zdi Lola. Ancha vaqt jim qolib, so'ng qo'shib qo'ydi. "Bu senga bog'liq. Gazetada yozishlariga ko'ra, sen Lawrence'lar Safe korporatsiyasida ishlagan ekansan?" Men Lola tomonga qaradim. Uning yuzi ko'rinmas, u soyada edi. "Buning nima ahamiyati bor?" "Men uchun juda ham ahamiyati bordi. Karldagi seyf Lawrence'larniki. Men uni sen ochishingni istayman." "Demak, Rix haq ekan. Unga Yensonning pullari kerak." "Senga nima kerak o'zi?" deb so'radim men. "Nega janob Yensonning o'zidan so'ramaysan? Bunday behuda gaplarni qo'y." Uning ovoz ohangida achchig'i chiqqani sezilib turardi. "Aytganlarimni yodingdan chiqarma. Endi men nimaiki desam, faqat shuni bajarasan. Aks holda, nahotki u senga kam pul bersa, o'g'irlashning nima hojati bor?" ajablanib so'radim yana. "Agar sen seyfni ochmaydigan bo'lsang, u holda Farnortga jo'naysan." Lola oyoqlarini chalishtirib, yubkasini pastga tushirdi. "Men bu qamoqxona to'g'risida eshitganman. U yerda pachaklashib o'tirishmaydi va senga o'xshaganlar bilan qanday muomala qilishni yaxshi bilishadi. Shunday ekan tanla, yo seyf yoki Farnort.
Demak, Riks haq ekan, sen haqiqatdan ham razil odam ekansan. Senga eringning pullari kerak ekan, dedim men. Riksga tupurdim. Sen seyfni ochasanmi, yo'qmi? Yana iddao qildi u. Faraz qilaylik, ochdim. Keyin nima bo'ladi? So'radim men. Men senga 1000 dollar pul va daf bo'lib ketishing uchun 24 soat vaqt beraman, dedi u. Lola hammasini obdon o'ylab qo'ygan edi. Men seyfni ochaman, u 100 mingni olib, undan 1000 dollarini o'zimga beradi-yu, meni qochirib yuboradi. Yensin ochiq bo'sh seyfni payqab qoladi. Men esa u paytda bu yerda bo'lmayman. Juvon esa har qanday shubhadan xoli bo'ladi. Undan talab etilgani bu pullarni yashirish. Men esa Lola majbur qilganini va pullarni olganimni gapirib bersam, biror kishi gapimga ishonmaydi. Yensin menga ishonishdan ko'ra, uni juda yaxshi ko'radi. Hamma xotirjam bo'lgach, Lola pullarni oladi-yu, g'oyib bo'ladi. Ha, Lola hammasini obdon o'ylagan va uning rejasi muvaffaqiyat bilan yakun topishi mumkin. U sen o'g'irlamoqchi bo'lgan pullar bilan nima qilmoqchi ekanligini bilasanmi? Deb so'radim Lolaga tikilib. Yensin dunyo bo'ylab sayohatga chiqmoqchi. Buning uchun 30 yil davomida pul yiqqan. Bu sayohatga sen bilan birga chiqmoqchi. Barcha sayohat birinchi toifali bo'ladi. Nahotki sen dunyoni ko'rishni istamasang. U bilanmi? Mana shu qari semiz ahmoq bilanmi? Lolaning ovozi g'azabga limmolim edi. Men hatto u bilan Ventuartga ham birga borishni istamayman, javob berdi u. Ammo u seni juda yaxshi ko'radi. Nahotki sen o'marish uchun unga turmushga chiqqan bo'lsang, so'radim men. Ishing bo'lmasin, seyfni ochish uchun qancha vaqt kerak senga? Bilmayman, ehtimol men uni umuman ocha olmasman. Bu seyflar o'ta mustahkam. Kod raqamlarini bilmasdan turib ularni mutlaqo ochib bo'lmaydi. Urinib ko'rishingga to'g'ri keladi, Karson, dedi u. Men vaqtdan yutish uchun gapirib turdim. Aslida uning tuzog'iga tushib bo'lgan edim. Lawrence'larning men ocha olmaydigan birorta ham seyfi yo'q, ammo men Yensin o'zining shuncha pulidan mahrum bo'lib qolishni mutlaqo istamasdim. U umrining oxirigacha pullarini men o'marganimni bilishini aslo xohlamas, bu bilan murosa qila olmasdim. Yensin mening do'stim. U yakka-yu yagona do'stim. Men uchun qancha yaxshiliklar qildi. Shunday ekan, men bu ishni o'zimga ip ko'rmas, nonko'rlik qilishni istamas edim. Ammo shunday qilmasam, ya'ni seyfni ochmasam, meni Farnwardga jo'natishlari aniq. Bundan chiqish yo'li nazarimda bor edi. Miyam zo'ri qilib ishlar edi va men seyf qayerda turibdi deb so'radim. Uydagi mehmonxonada. Yensin meni eshitmasligi uchun uni qanday ochaman? U shanba kuni legionerlar bilan uchrashuvga jo'naydi. Sen esa o'sha paytda ochasan uni, javob berdi Lola. Men sigaret qoldig'ini dim bo'lib turgan qorong'ulikka irg'itdim. Yangi sigaretni chekar ekanman, so'radim. Men seyf bilan shug'ullanayotgan paytimda sen nima qilasan? Orqamda turasanmi? Shanba kuni tunda mening navbatchiligim. Oshxonada keyingi kun uchun ovqat tayyorlayman. U yerdagi ish asabingni o'ynatib yuboradi. Men hatto sen qanday ketganingni ham bilmay qolaman. Yensin kelgunicha men hatto sening yo'qligingni ham sezmayman. Men Lolani qanday aldash mumkinligini endi fahmladim. Hammasi juda oddiy. To'g'ri, mening yana qochishimga to'g'ri keladi. Buning ustiga yaxshigina ishimdan ajralib qolaman. Ammo har qanday sharoitda ham Yensinga mutlaqo xiyonat qilmayman. Bu men uchun juda katta ahamiyatga molik edi. U soat nechalarda ketadi? So'radim men. 7 da, u yerdan esa tungi soat 2 da qaytadi. Mayli, maraz dedim ichimda. Endi mening o'z rejam bor. Seni yaxshigina sovg'a kutadi. Yaxshi, men seyfni ochaman, ammo sen pullarni olishga kelganingda boshingiz zarba yeysan. To o'zingga kelguningcha men tog' orqali yo'lning yarmiga yetgan bo'laman. Sen telefondan foydalana olmasligingni ham o'ylab qo'yganman. Toki Yensin kelgunicha umuman shovqin suron ko'tara olmaysan. Men xavf-xatardan xoli bo'lgach, Yensinga xat yozib, nima voqea ro'y berganini unga batafsil bayon qilib beraman u, hamma pullarini oxirgi sentigacha qaytarib yuboraman. Agar ishlar ro'yobga chiqsa, u albatta ishonadi va xotini qanchalik palit ekanligini bilib oladi. Shularni o'ylar ekanman, Lolada shubha tug'ilmasligi uchun men shunday qo'shimcha qildim. Men Yensin bilan bu tarzda munosabatda bo'la olmayman. U men uchun shunchalik ko'p ishlar qildiki, u gapimni bo'ldi. Namuncha mijg'o bo'lmasang, dedi betoqatlik bilan. Ayt, rozimisan yoki Farnwardni afzal ko'rasanmi? Ammo men suslashib qoldim. Men Farnwardga bormayman. O'xolda shanba kuni. Ha? Men o'ta
Mulohaza yuritgan kishidek ko'rinish oldim. So'ng yelkalarimni qisib shunday dedim. Mayli, men bu ishni bajaraman. Lola orom kursidan turdi va sigaret qoldig'ini yerga tashladi. Meni hazillashyapti deb o'ylama, janob Carson. Agar sefni ochmasang, u holda o'zingni Farnworthdaman deb hisoblayver. Bir gapni ha deb cho'zaverasanmi? Deb gapini kestim men Lolaga tikilib. Men senga shu ishni bajaraman deb aytdim-ku, yana nima kerak? Ko'zingga qara, dedi-yu o'zini poyalardan pastga tushib uyi tomon yo'l oldi. Nima ham qildik? Karta ochilgan, kim ko'p mug'ombirlik qila olsa, hammasi o'shanga bog'liq bo'ladi. Mening ishonchim komil, Lolaning 4 qiroliga qarshi 4ta tuz o'zimda edi. Ertasi kuni men yemakxonani Saramjon sarishta qilib yurganimda, Jensen benzin kolonka yonida turardi. Men Lolaga shipshidim. Menga Sefning ro'yxatga olingan raqamini olib ber. O'siz biror ish chiqmaydi. Uning zangori ko'zlaridagi zimdan qarashlar o'ta shafqatsiz edi. Hozir, dedi. O'sha kunning o'zidayoq Jensen yaqin atrofda ko'rinmagach, u menga bir parcha qog'oz uzatdi. Seyf raqamidan Jensenga ishlab chiqarishdan allaqachon olib tashlangan eskirgan nusxasini berishgani ma'lum bo'ldi. Bu andoza yetarli darajada yaxshi sotilmagan, chunki uning eshiklari avtomatik ravishda yopilar, mijozlar esa kalit bilan ochiladigan nusxani afzal bilishardi. Qolaversa, xuddi shu nusxadagi seyflarni osongina buzish mumkin edi. Bu meni qanoatlantirdi. Seyfni buzish uchun menga 10 daqiqa kifoya. Bu esa rejalarimda hal qiluvchi omil edi. Payshanba kuni Jensen bilan birga garajda ishlab o'tirganimizda u shunday dedi. Men shanba kuni kechqurun Wentworthga ketmoqchiman. U yerda legionerlar uchrashuvi o'tkaziladi. Lola kechasi navbatchilik qiladi. Sendan iltimos, mabodo biror haydovchi unga shilqimlik qilsa, qarab qo'yasan, xo'pmi? Yuragim xapqirib ketdi. Jensen menga shu qadar ishonyapti-ya. U xotini bilan ikkalamizni qoldirib, biror kishi Lolaga qo'l cho'zgudek bo'lsa, yordam berishimni so'rayapti. Xotini bilan yolg'iz qolgach, men ham ko'nglimga ma'qul kelgan ishni qilishim mumkinligini xayoliga keltirmayapti. Men uni ehtiyot qilaman, janob Jensen, dedim men. Aslo tashvish tortmang. U menga jilmayib qaradi. Ishonaman, Jek, men erkaklar borasida hech qachon yanglishmaganman. Sen haqsan. Juma mening dam olish kunim edi. Men Jensendan Merkuri mashinasini berib turishini so'radim. Tropika Springsga borib kelmoqchi edim, dedim. Bemalol olaver, gap bo'lishi mumkin emas, dedi u. Menga pul kerak bo'lib qolishi mumkin. 100 dollar olib tursam bo'ladimi? Hozir olib kelaman, dedi u. Jensen kam pul so'raganimdan andak hayron edi. Men esa o'z jamg'armamni unga berganim uchun o'zimni ich-ichimdan qo'yirdim. U uydan pul olib, tezda qaytib keldi. Men undan Tropika Springsdan biror narsa ko'rib kelish kerak emasmi deb so'radim. U yo'q deb javob berdi. So'ng biqinimga bir turtib qo'ydi. Ko'ngilochar uylardan uzoqroq yur, Jek. Uyga mas bo'lib kelma tag'ina. Men jo'nab ketayotganimda Lola oshxona derazasidan kuzatib turganiga ko'zim tushdi. Agar nima maqsadda ketayotganimni bilganingda edi deb o'yladim. Menga bunday qaramasding. Tog' orqali o'tadigan yo'l ilonasi bo'lib, o'tish juda og'ir edi. Garchi men mashinadan imkon qadar foydalanishga urinsam ham 4 soatda yetib bordim. Bu meni qayg'uga soldi, chunki yashirinish uchun chamalagan vaqtim oz qolgan edi. Mening rejam obdon o'ylangan edi. Men samolyotda ketishdan voz kechdim. Jinoyatchilarni izlash dastavval aeroportdan boshlanadi. Qolaversa, bunday kechki vaqtda Nyu-Yorkka qadar reys bo'lishi darg'umon edi. Shaharga kelgach, sayohatlar byurosiga borib, poyezdlar jadvalini bilib oldim. Yarim kechasi Nyu-Yorkka jo'naydigan poyezd bor ekan. Jensen soat 7da jo'naydi. 7:45 daqiqada men sefni ochib, pullarni olib, Tropika Springsga jo'nab ketishim mumkin. Lola bilan hisob-kitob qilish uchun esa bir necha daqiqa kifoya. Ana shunda poyezd jo'naguncha mening ixtiyorimda salkam 3 soat vaqt bo'ladi. Men sayohatlar byurosidan chiqib, eng yaxshi universal do'konga kirdim va ochiq milli rangli bir juft shim va cho'ntagi katta yashil rangli kostyum sotib oldim. Bunday kostyum kiygan kishini yarim mildan ko'rish mumkin. Shular qatori qizil tasmali poxol shlyapa, mahalliy aholi kiyadigan oyoq kiyimi, ya'ni makasin hamda jomadon sotib olib, xarid qilganlarimning barini unga soldim. Keyin dorixonadan oftobdan muhofaza qiladigan ko'zoynak va sochni siyraklatgich oldim. Bularni ham yukxonaga joylashtirib qo'ydim. Lola meni politsiyaga topshiradigan bo'lsa, nima kiyganimni ham aytar. Shu bois Tropika Springsda oxirgi chiziqdan jo'nash paytidagidan boshqacha kiyinishim kerak edi.
O'ylaganlarimning barini bajarib bo'lgach, men Tropika Springs'dan oxirgi chiziq manziliga qarab yo'lga tushdim. Yo'lda Merkuriyni to'xtatdim va yukxonadan jomadonni olib, baland o'sgan kaktuslarning eng qalin joyiga yashirdim. Uni osongina topa oladigan qilib qo'ydim. Agar begonalar topishganida ham ko'p e'tibor berib o'tirishmas edi. Men soat 7 gacha ortimga qaytib borishga ulgurdim. Kechki ovqatni tayyorlashga yordamlashdim. O'sha oqshom biz 18 ta kechki taom sotdik va faqat soat 11 da yumushlardan bo'shadik. Kechasi navbatchilik qilish mening yalim edi. Yensin menga benzin kolonkasiga qarash va Lolaga yemakxonani birga yig'ishtirishda yordam berishini so'radi-yu, o'zi uxlash uchun ketdi. Chamasi soat 12:30 larda men benzin kolonkasi yonidagi to'qima orom kursida joylashib, qo'limda sigaret bilan kechki gazetani varaqlab o'tirardim. Shu payt yonimdan Lola o'tib qoldi. "Sen nima uchun Tropika Springs'ga bording?" so'radi u to'xtab. "Nima deb o'ylovding?" javob berdim unga tikilib. "Men San Fransiskoga boradigan reysga joy band qilib keldim. Qayerga otlanyapsan?" "Mening qayerga otlanishim bilan sening nima ishing bor?" u yelkalarini qisib qo'ydi. "Ishim yo'q, faqat seyfni ochib bersang bo'lgani." "Men ochib beraman dedim-ku," javob berdim yana. "Bu o'z-o'zidan ma'lum," dedi u ortiga burilib, uyga qarab ketdi. Men orom kursidan turib, atrofga nazar tashladim. Yana bir kundan so'ng bu yerlarni qaytib ko'rmayman. Men uni yaxshi ko'rishga ulgurdim. Xuddi Yensin kabi. Men ham undan faxr, iftixor tuyg'ularini tuydim. Endi esa bu joylarni sog'inaman. Meni uyqusizlik qiynar edi. Tunning qolgan qismini orom kursida o'tkazdim. Xuddi yuragim toshib ketgandek bo'lar, siqilar edi. Qiziq, oradan bir hafta o'tgach men qayerda bo'lar ekanman? Shunisi g'alati edik, mening jomadonimda qaytarib berish kerak bo'lgan begona pullar bo'ladi. Men Floridada qandaydir xuddi shunga o'xshash xizmat ko'rsatish stansiyasini sotib olaman. Ehtimol u yerda uylanib, umrimning qolgan qismini rohat farog'atda o'tkazarman. Pulni albatta qaytaraman. Agar o'zimni boshqacha tutsam, menga vijdon azob beradi. Shanba kuni kechqurun soat 6 lar chamasida Yensin yemakxonadan chiqdi. Bu paytda men motorni tuzatish uchun uni maxsus ilgichga ilish bilan mashg'ul edim. Yensin garajga kirdi. "Borib dush qabul qilaman, Jek. Ishlaring joyidami?" "Hammasi joyida, janob Yensin," dedim men. "O'ylashimcha, men kechasi soat 2 dan ertaroq qayta olmasam kerak," dedi u. Legiondagi o'sha kallakesarlar rasmiy qismdan so'ng biroz maishat qilishni yaxshi ko'rishadi. "Quloq sol, tag'in bu haqda Lola og'iz ocha ko'rma. Xo'p, vaqtingiz xush o'tsin," dedim men. Shu payt men zo'rma-zo'raki kulmoqchi ham bo'ldim, ammo haddan ziyod o'zimda emas edim. Bir soatdan so'ng Yensin mening hayotimdan butunlay o'chadi. Uni hech qachon ko'rmayman. Yensin yonimdan uzoqlashgach, u men Merkuriy uchun yuklarni tashishda og'irlik qiladigan furgonga yaqinlashdim. Uning baki to'laligiga ishonch hosil qilgach, moyini ham tekshirib ko'rdim. Men aynan shu furgonda qochishni mo'ljallab qo'ygan edim. Keyingi 20 daqiqa mobaynida bizda mashinalar to'lib ketib, ularning hammasi Tropika Springs'ga yo'nalgan. Shuning uchun men nihoyatda band edim. Rulga o'tirgan kishilardan birortasiga ham ovqatlanishni tavsiya qilmadim, chunki men Yensin ketgan zahoti seyf bilan shug'ullanmoqchi edim. Lola ko'rinmas, ammo uning oshxonada idish-tovoq bilan bandligini eshitib turardim. 5:07 da Yensin uydan chiqdi. Uning egnida porimgina kostyumi, og'zida esa sigara bor. Ko'rinishi unchalik yomon emas. U Lola bilan xayrlashgani yemakxonaga kirdi. Mening asabiy zo'riqishim nihoyasiga yetib qoldi. Seyf bilan mashg'ul bo'lishim uchun hatto uning ketishini ham kuta olmasdim. Bu kutish meni sal bo'lmasa jinni qila yozdi. Nihoyat soat millari 7 ga yaqinlashganida Yensin chiqdi va biz birgalikda Merkuriy yoniga bordik. "Vaqtni ko'ngilli o'tkazing," dedim men Yensinga tikilib va uni oxirgi marta ko'ryapman deb ko'nglimdan o'tkazdim. "U yoq bu yoqqa yaxshilab qaragin, Jek. Menku unchalik borishni istamayapman, ammo bilasan. Albatta, siz tashvish tortmang. Biz Yensin xonim bilan hammasini ajoyib tarzda uddalaymiz." "Bilaman," dedi u. Yensin mashinaga o'tirdi. Men uning qo'lini qismoqchi edim, ammo xayrlashish uchun qo'limni shunchaki silkitib qo'ydim xolos. Quyosh tog' ortiga berkina boshlagan, yarim soatdan so'ng qorong'ulik tushishi kerak edi. "Hozircha, Jek," xayrlashdi u. "Yaxshi boring, janob Yensin." Merkuriy chang to'zon bulutini ko'targancha jo'nadi. Men esa uning ortidan qarab qoldim. U tog' ortida ko'zdan g'oyib bo'lgach,
Shundan so'ng uyga kirdim. Lola meni ko'zlari yonib, kirish eshigi yonida kutib turardi. Uning yuzi oppoq oqarib ketgan, ko'zlari chaqnar edi. "Seyf qayerda?" dedim men unga yaqin borib. "Mehmonxonada, divan yonida," javob berdi u. "Sen chiqib kolonka yonida navbatchilik qilib tur," dedim men. "Bu ish kamida 2 soat vaqtni oladi." Uning ko'zlarida ishonchsizlik alomatlari namoyon bo'ldi. "Shuncha ko'pmi?" ajablanib so'radi u. Axir aytdim-ki, bu seyflar nihoyatda mustahkam. Menda kod raqamlari yo'q. Bu eng kamida 2 soat vaqtni oladi. Bor, kolonka yonidan jilma. Men mehmonxonaga kirib, seyfni ko'zdan kechirdim. U kalitsiz bo'lib, faqat tegishli raqamlarni tergach ochilar edi. Lola eshik yonida turgancha meni kuzatardi. "Men asboblar uchun boraman. Yemakxonani yopsak yaxshi emasmi? Ovqat ber deb talab qiladigan och mijozlarning bizga aslo keragi yo'q," dedim men. "Yemakxonani allaqachon berkitganman," dedi Lola. Men uning yonidan o'tib, garaj tomon yurdim. Qandaydir asbobni olib, uni kanob xaltaga soldim. Bu xalta pul solish uchun kerak bo'ladi. Garajdan chiqaverishda yo'lda yaqinlashib kelayotgan Pickard mashinasiga ko'zim tushdi. Lola ham uni payqadi-yu, kolonka tomon ketdi. Men uy yonida bo'lganimda Pickard to'xtadi. Mashina ichida o'tirgan 2 kishini ko'rib, a'zoyi badanim muzlab ketdi. Ular politsiyachilar edi. Garchi fuqaro kiyimida bo'lishsa-da, adashishim mumkin emas. Ikkalasining ham gavdasi yirik, yuzi qat'iy boqadigan, jag'i to'rt burchak simon, ko'zlari esa sovuq, sinovchan edi. Men yurishda davom etarkanman, yelkam terlab ketganini his etdim. "Ey, to'xta!" degan o'ktam ovoz yangradi. Men to'xtab ortimga o'girildim. Ikkala politsiyachi ham mashinadan tushib, menga qarab qolishdi. Lola yonimda turar, u ham bu kishilarning kimligini yaxshi bilardi. Shu bois uning asabiy zo'riqishi menikidan kam emasdi. Men butun a'zoi badanimni chulg'ab, vahimani zo'rg'a bosib, asta-sekin ularga yaqinlashdim. "Bizning g'ildirak teshilgan," dedi ularning gavdasi kattarog'i. "Yukxonani qara, tezda ta'mirlab ber. Men zaxira g'ildiraksiz tog'dan o'tishni istamayman." "Xo'p bo'ladi," javob berdim men. So'ng kalitni olib, yukxonani ochdim. Ikkinchi politsiyachi Lolaga o'girildi. "Bakni to'ldirib yonilg'i qo'y. Bu yigit g'ildirakni sozlagunicha biror narsa tamaddi qilsak bo'ladimi?" Men Lolaga qaradim. Uning bu taklifni rad etishga darmoni yetmasdi. "Sendvich bo'ladimi?" so'radi Lola. "Bo'ladi, faqat tezroq. Biz shusiz ham kechikayapmiz." Men g'ildirakni yukxonadan olib, uni ustaxonagacha g'ildiratib bordim. Bu ish bilan 20 daqiqalar chamasi mashg'ul bo'ldim. Hamma joyimdan jig'-jig' ter oqardi. Ixtiyorimdagi vaqt juda oz qolayotgan edi. Men yana 20 daqiqalar chamasi ta'mirlash bilan shug'ullandim. Politsiyachilar esa pivo xoplab, sendvich tanovul qilish bilan ovora edilar. Men ishni tugatib, g'ildirakni mashina yukxonasiga qo'yganimda soat 9 dan 10 daqiqa o'tganini ko'rsatardi. Bu vaqtda men Tropika Springs'ga borish uchun tog'da bo'lishni mo'ljallagan edim. Hozir endi Nyu-York poyezdiga ham ulgura olmayman. Shunaqaga o'xshaydi deb o'ylanib qoldim. Politsiyachilar jo'nab ketganlardan so'ng kolonka oldida ikkita mashina kelib to'xtadi. Ularda birgala ochiqqan yo'lovchilar o'tirishar, birorta ham e'tirozga qaramay faqat yegulik talab qilishardi. "Bundan hech nima chiqmaydi," dedim men Lolaga. "Boshqa kunga qoldirishga to'g'ri keladi." Bu fikr menga avval boshdanoq yoqmagan edi. Noqulay payt tanlangan. U menga sovuq nigoh tashladi va yemakxonaga kirib ketdi. Haqiqatan ham mutlaqo noqulay vaqt tanlangan edi. Keyingi 2 soat davomida biz xuddi eshkakli qayiqlardagi qullar kabi zo'r berib ishladik. Mashinalar birin-ketin kelib to'xtar, yo'lovchilarning barchasi ochiqqani yaqqol namoyon edi. Faqat soat 10 larda harakat biroz to'xtadi. Biz har ikkimiz ham terdan namiqib ketgan, azbiroy toliqqanimizdan oyoqda zo'rg'a turardik. Tun ham juda dim edi. Men kelgandan beri eng issiq oqshom shu bo'lsa kerak. Biz yemakxona o'rtasida turar, kuldonlar chekib tashlangan papiros qoldiqlariga to'lib ketgan edi. "Bor, seyfni och," dedi kutilmaganda Lola. "Bugun emas," javob berdim men. "Endi juda kech bo'ldi. Boshqa kunga ko'chirishga to'g'ri keladi." U mendan ko'zini uzmasdi. "Sen nima deganimni eshitdingmi? Seyfni och. Yensen 4 soatdan keyin keladi. Menda seyfni ochish uchun vaqt qolmadi." Lola peshtaxtani aylanib o'tdi va devorga osilgan telefonga yaqinlashdi. "Sen yo seyfni ochasan, yoki men politsiyaga qo'ng'iroq qilaman. Tanla. Sen o'zing menga 24 soat vaqt bergan eding-ku.
U sening yo'qligingni ertalab soat 8 gacha bilmaydi. Seyfinga bir kundan keyin kerak bo'ladi. Senda vaqt aytilgandan ham ko'ra ko'proq darajada yetarli. Seyfni och dedim. Aks holda men politsiyaga qo'ng'iroq qilaman. Yana dag'dag'a qildi u. Men Lolaning hazillashmayotganini angladim. Garajga qaytib asbob-uskunalar solingan sumkani oldim. Vaqt 11 dan 10 daqiqa o'tgan edi. Men endi Tropika Springs'ga kechasi soat 3 dan avval bora olmayman. Poyezd jo'nab ketadi. Furgonni shaharga kiraverishda tashlashga to'g'ri keladi. Yensin politsiyaga qo'ng'iroq qilib, mening furgonda ketganim haqida xabar qilsa kifoya. Ana shunda ular xuddi asalaridek menga yopirilishadi. Men Tropika Springs'ning biror panaroq joyida yashirinishim va tong otishini kutishim kerak. Sochni siyraklashtirish vositasini ishlatishim va boshdan oyoq kiyimni almashtirish imkoniyati ham bor edi menda. Men endi uyga kirmoqchi bo'lganimda kolonka oldiga yuk mashinasi kelib to'xtadi. Lola yemakxonadan chiqib, unga qarab yo'naldi. Men mehmonxonaga kirib, chiroqni yoqdim. Qo'shetkani surib qo'ydim va seyfning oldiga cho'kka tushdim. Diskni aylantirgan edim, u yengilgina harakat qildi. Bu esa yaxshi alomat edi. Oldinga egilib, seyfning sovuq eshigiga quloğimni qo'ydim va diskni soat mili yo'nalishida ehtiyotkorlik bilan aylantira boshladi. Bir necha soniyadan so'ng men o'zim kutgan tovushni eshitdim. Birinchi yengil shiqillash. Men diskni orqaga aylantirdim va yana boshidan boshladim. Hech qanday qiyinchilik ro'y bermadi. Faqat tajribaga tayanib, uning farq qiladigan tovushini bilish kerak edi. U raqamlar mos kelganda chiqardi. Bu barcha seyflar ichida eng soddasi va ishonchsizi edi aslida. Men ushbu operatsiyani 6 marta takrorladim. So'ng eshikni tortib, seyfni ochdim. Agar soatim yolg'on ko'rsatmasa, bu bor yo'g'i 11 daqiqani oldi xolos. Pullarning bari joyida edi. 100 dollarlik pullarning qunt bilan taxlangan taxlamlari, dunyo bo'ylab sayohatga g'amlangan, mehr-muhabbat ila yig'ib qo'yilgan qog'ozlar edi bu. Men sumkaga qo'l uzatib, birinchi taxlamni olganim asnosida birdan ortimdan shtirlash eshitildi. Jin ursin, Jek, bu yerda nima qilyapsan? Bu Yensonning ovozi edi. Men nazarimda 2 soniya karaxt bo'lib qoldim. Ochiq seyf oldida qo'limda bir taxlam pulni ushlagan quyi o'tardim. So'ng yelkam osha sekin o'girilib qaradim. U eshik yonida menga qarab turardi. Yuz ifodasida hayrat, ro'y bergan voqeadan lol bo'lish holati qotib qolgan edi. Men jo'nab ketgan yuk mashinasining ovozini eshitdim. Ahvolim o'sha-o'sha tizzamda cho'kkalagancha qamarlashga holim kelmay, faqat Yensinga qarab qotgan edim. U o'zining og'ir gavdasini mehmonxona ichiga oldi. "Jek, sen bu yerda nima qilyapsan?" Men shoshilmay o'rnimdan turdim. "Men juda afsusdaman, janob Yenson," dedim. Ehtimol siz pullarni o'g'irlayapti deb o'ylayotgan bo'lsangiz kerak, ammo bunday emas. Men qasam ichaman. Bilaman, siz aynan shunday deb o'ylayapsiz, ammo siz menga ishonishingiz kerak. Eshikda Lola ko'rindi. U xuddi oppoq surp kabi oqarib ketgan, butun vujudi titrar edi. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Jazavaga tushib qichqirib yubordi Lola. U seyfni ochdimi? Men allaqachon bilgan edim. Men seni ogohlantirgan edim, Ku Karl. Men unga ishonib bo'lmasligini bilardim. U men oshxonada bo'lganimda bu yerga kirib olgan. Yensin haftadan Lolani umuman eshitmas edi. U avvalgidek hamon mendan ko'zlarini uzmasdi. "Sen bu yerda nima qilyapsan, Jek?" takror so'radi yana u. Yensinning tovushida shu qadar og'riqli alam bor ediki, u tamoman a'zolarimni qaqshatib yubordi. "Tushuntirib bera olasanmi?" so'radi u. "Ha, tushuntira olaman. Birinchidan men Jek Petmer emasman. Bu mening ismim emas. Meni Chet Carson deyishadi. Fernworthdan 1.5 oy muqaddam qochgan mahbusman. Men Yensonning yuzi qanchalik o'zgarib ketganini ko'rdim. U og'zida harakatlanib, kushetka oldiga keldi va unga o'tirib oldi. "Men bu haqda o'qigan edim. Demak, sen Carson?" "Ha. Lola mening suratimni eski gazetada ko'rgan ekan. Bu gazeta baqqol qutisida seshanba kuni kelib qolgandi. Lola meni tanidi va agar men seyfni ochib, u pullarni o'mara olsa, politsiyaga topshirmasligini aytdi." "Sen aldayapsan," qichqirib yubordi Lola. "Karl gaplariga ishonma, u yolg'on gapiryapti. U o'z jonini shu yo'l bilan qutqarib qolmoqchi. Men politsiyaga qo'ng'iroq qilaman." Yensin unga astagina burilib qaradi.
Men qachon lozim topsam, o'shanda politsiyaga qo'ng'iroq qilaman. Sen aralashma, dedi u Lolaga. U seni aldayapti deyapman. Sen axir bu nusxaga ishonmaysan-ku. Tilingni tiy, dedi Jensen. Jensen devorga suyanib qoldi. Uning nafasi yetmas, o'zini qo'lga olishga harakat qilardi. So'ng menga burilib qarar ekan so'radi. Jek, yana nima gap? Bor gap shumi? Dedi. Men hamma pullarni olmoqchi edim, javob berdim men. Lolani behush qilgan holda Tropikas Prinsga ketmoqchi edim. Keyin pullarni ortga qaytarib, xat orqali hammasini izohlamoqchi edim. Bor haqiqatni yozaman degandim. O'shanda siz menga ishonar va kelgusida har qanday noxushliklardan muhofazalangan bo'lar edingiz. Jensen menga kamida 5 soniya sinchkovlik bilan tikilib turdi. Men ham uning ko'zlariga kiprik qoqmay qaradim. Shundan so'ng Jensen nigohini Lolaga qaratdi. U ko'zlarini olib qochdi. Lola, sen uni aldayapti deyapsanmi? Albatta, hamma gapi yolg'on, dedi Lola. Unday bo'lsa, ko'zlarimga tik qarachi. Ammo Lola qaray olmadi. U harakat qildi, ammo nigohlari to'qnashganida ko'zlarini chetga olardi. Jensen asta qaddini rostladi. U go'yo birdan qaraganday, qartayganday bo'lib, yelkalari qandaydir bukchayib qoldi. Borib uxla Lola, sen bilan ertaga gaplashamiz. Bu kecha navbatchilik qilishning hojati yo'q. Bu ishlar bilan men o'zim mashg'ul bo'laman. Borib uxla. Birinchi nima qilish kerak? Deb so'radi Lola. Men politsiyaga qo'ng'iroq qilaman. Jensen xona o'rtasidan o'tib, Lolaning qarshisiga bordi. Baquvvat qo'llari bilan uning yelkalaridan ushladida silkitdi. Borib uxla. Politsiyaga hech kim qo'ng'iroq qilmaydi. Uni xonadan itarib chiqardi. So'ng qaytib kelib, qo'shetkaga o'tirdi. Men esa hamon ochiq seyf yonida turardim. Siz menga ishonasiz degan fikrda emasman albatta, dedim men. Ammo yana Farnwortga tushib qolish kuch qudratimdan ustun keldi. Shu tariqa Lolaning popsalariga taslim bo'ldim. Hammasi g'alati, to'g'rimi? Dedi Jensen past, ruhsiz ovozda. Uchrashuv oldidan legion prezidentida yurak xuruji boshlanib, tadbirni qoldirishdi. Kimning yuragi to'xtaydi, vau, o'ladi. Boshqasi esa xotinining palit ekanligini bilib qoladi. Men muzlab qolganday bo'ldim. Siz nima menga ishonasizmi? Meni rost gapiryapti deb o'ylayapsizmi? So'radim men. U tizzalarini kafti bilan arta turib menga nigoh tashladi. Men senga erkaklar bilan muomala qilishda xato qilmayman degan edim. Ammo ayollar bilan aftidan hammasi aksincha. Men chuqur xursandim. Rahmat dedim men. Siz pullaringizni qaytarib olishingiz turgan gap edi. Ularni saqlab qolishning boshqa yo'li yo'q edi. Jensen ochiq seyfga qarab yelkalarini qisib qo'ydi. Sening ketishingga to'g'ri keladi, Jek. Bu yerda qolish xavfli. U baribir seni sotadi. Bunga shubhalanmasang ham bo'ladi. To'g'ri dedim men. Men senga pul beraman. Furgonni ham olib ketishing mumkin. Sen qayerga qochishni mo'ljallagan eding? New Yorkga. U yerda ko'zga ko'rinmay ketishim mumkin. Men senga 30 ming dollar beraman. Sen bu pullar bilan o'z ishingni boshlashing mumkin, dedi Jensen. Bu gapni eshitib mening og'zim lang ochilib qoldi. Nimalar deyapsiz, kerak emas. Meni yaxshilikni bilmaydigan deb o'ylamang-u, ammo shunchaki bu pullarni ola olmayman. Sen ola olasan va olishing kerak, dedi u ko'zlarimga tikilib. Men yolg'iz o'zim sayohatga chiqa olmayman. Endi bu pullar menga kerak emas. Senga kerak. Men hayotda hech kimga senchalik yaxshi munosabatda bo'lmaganman. Jek, sen bu pullarni olishing kerak. U ortiga o'girildi. Men seni sog'inaman. Shundan so'ng Lolaga ko'zim tushdi. U vaqtni bekor ketkazmagan edi. Kiyinishga ulgurgan, egnida yashil ko'ylak, oqarib ketgan yuzida ko'zlari chaqnab turardi. O'ng qo'lida 45-chi kalibrli to'pponcha ushlab olgan. Bu qurolning qop-qora uchi to'g'ridan-to'g'ri bizga qaratilgan edi.